Diana Jagofarova bazan minuş aktrisa mandiye bayçike uyalardım. ...2008 ve 2009 yıllarda Qator filmlerdeki rolları bilan tanılgan aktrisa Diana Jagofarova 10 yıllık sukut ve tanaffusdan sonra ilk marotaba The Mage jurnaliga intervyu berdi. Aktrisaning aytishicha o'tgan 10 yil ichida u o'zligini izladi. To'g'risini aytsam, o'zligimni izlash jarayoni oson kechmadi. Ba'zida men bu men ekanligimni tan olmay qo'ydim. Meni tanigan odamlardan qochishga urindim. Ko'chada yurganimda Super kelinchakdagi aktrisamisiz deb so'rashsa, bunday film haqida birinchi marotaba eshitishim deb javob berardim va u men emasligimni aytardim. O'zimni boricha qabul qila olmaslik ancha uzoq vaqt davom etdi, lekin vaqt hamma narsani davolar ekan. Ajoyib kunlarning birida mendan sizdan bir narsa so'rasam maylimi deb so'rashsa, uning gapini bo'lib, "Ha, men o'shaman" dedim. Ichimdan nimadir uzilgandek bo'ldi. Shunda o'tmishda qolganini angladim, deydi aktrisa. Diana Jagofarova o'tgan vaqt ichida interyer dizayneri kursini tamomlab, 3DS Max dasturini o'zlashtirgani haqida so'zlab berdi. Men dizayn sohasini chuqur o'rganish niyatida arxitektura institutiga o'qishga kirmoqchi bo'ldim. Biroq shu payt turmush o'rtog'im bilan ancha paytgacha biz kutgan holat yuz berdi. Men homilador ekanman. O'qishga kirish rejasini ortga surishga to'g'ri keldi. Men to'ng'ich o'g'lim Temurni dunyoga keltirdim. 2 yil 3 kundan so'ng mening ikkinchi o'g'lim Amir Said dunyoga keldi. Yaqinda sochlar bo'yicha uslubchilikka o'qidim. Bu soha menga har doim qiziq bo'lgan. Ayniqsa sochlar rang berish. Biroq har doim yangi ish bilan shug'ullanishga urinishlarimda menga nimadir yetishmayotganini his qilaman. Hozir esa men katta ishlar qilish uchun tayyorligimni his qilyapman, deydi Diana Jagofarova.